Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Shu kunning eng muhim voqeasi butun dunyoda, nafaqat dunyoda, balki bizning mamlakatimizda ham eng muhim voqeasi bu Tokyo 2020 Olimpiya o'yinlari musobaqalari hisoblanadi va ushbu musobaqalarda O'zbekiston sportchilarining ishtiroki, O'zbekiston sportchilarining muvaffaqiyati bugun xalqimizning kayfiyatini ko'tardi. Yangi kuch, yangi g'ayrat va eng muhimi mustaqillik bayramimizning 30 yillik oldidan o'ziga xos kayfiyat bag'ishladi. Biz aynan mana shu kayfiyatni bugungi studiyamiz efirlari jarayonida ham sizlarga yetkazib boryapmiz va ayni daqiqalarda biz jonli efirdamiz. Bugun studiyamiz mehmoni Bahodir Jalolov. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Albatta, bokschilarga mana shunday tanishtirish ba'zida yoqadi, bilasiz, ringlarda qanday sizni chaqirishlarini shunga o'xshatishga harakat qilyapman-u, lekin baribir mutaxassislar bilgani ma'qul. Avvalambor Bahodir, sizni mana shu buyuk g'alaba bilan, yangi O'zbekistonning yangi g'alabasiga qaysidir ma'noda qo'shgan hissangiz bilan tabriklayman. Rahmat kattakon. Keling endi bir boshdan boshlaylik Olimpiada taassurotlari haqida. Olimpiada juda ham yaxshi bo'lib o'tdi. Bilgan bo'lsalaringiz, eng ko'p kutilgan olimpiada desam bo'ladi. 5 yil kutdik bu olimpiadani. 5 yil kutdik, mana shu karantinda bo'lishimizga qaramay, karantinda o'tirganimizga qaramay shu yurtboshimiz, sport vazirligi, Olimpiya qo'mitasi, boks federatsiyalari shu bizga sharoitlar qilib berib, shu karantin paytida ham hech qaysi davlat mashg'ulot o'tkazmasa ham bizda mashg'ulot o'tkazishga sharoit yaratib berildi. Biz bundan minnatdormiz rahbariyatdan. Juda ham katta ishlar olib borildi olimpiadadan oldin. Shu olimpiadaga ketishimizdan oldin ham bizga shu Yaponiyada o'quv mashg'ulotlarni o'tkazish uchun, havosiga o'rganish uchun 15 kun davomida biz o'sha yerda yig'in o'tkazish uchun sharoitlar yaratib berildi. Biz nima deydi, bu o'sha hammasi shu mana shu natijalarni samarasi desak bo'ladi, chunki biz orqamizda butun xalq qarab turibdi, shu yurtboshimiz qarab turibdi. Yurtboshimizga va'dalar berganmiz, shunchalik chempion bo'lamiz deb. O'shaning uchun hammasi nima deydi, hammasi o'shalarda samarasida, o'sha qilingan ishlarni samarasi deb bilaman hammasini. Mana shu narsani albatta har bir sportchi jangga kirar ekan, siz bilan o'sha juda ko'p xalqaro musobaqalarda birga yoritgan jarayonlarimizda ham ko'rganman. Mana shu narsalarni bir ichingizdan o'tkazganingizni ko'p aytardingiz. Bu olimpiadada balki bu hissiyot, bu mas'uliyat ikki karraga ko'p bo'lgan bo'lsa ehtimol, to'g'ri emasmi? Nima deydi? 2016 yil Rio de Janeiro'da yutqizib kelganimda shu bokschilar endi yutqizgan ikkita bolamiz O'zbekistonga qaytib ketishdi va 7 ta bola bilan medal olgan bolalar bilan men qoldim. Nima deydi, hamma medal bilan tushyapti, men lekin medalsiz tushganman. To'g'risi juda ham xafa bo'lganman medal ola olmaganimga va niyat qilgandim o'shanda Xudo xolasa mashg'ulotlarni kuchaytirib 2020 yil Tokioda bo'ladigan Olimpiada o'yinlarida albatta chempion bo'laman deb oldimga qattiq ham maqsad qo'yganman. To'g'ri aytsam, o'sha mag'lubiyatimdan keyin boksni tashlab ketgim ham kelgan. Boksda balki mendan boksi chiqmasa kerak. Nimaga yutqizyapman men? Shuncha qilyapman, mehnat qilyapman, lekin o'sha mehnatlarim kam ekan. Mehnatlarni kuchaytirdik va o'z ustimizda ishladik. Va mana shu darajaga yetib keldik, hammasi Allohdan birinchi o'rinda. Albatta, mana shu odamni o'z ustida ishlash, rivojlanish, bu narsa rivojlanishga, biror bir natijalarga erishishga, amalga oshirishga yordam beradi. Mana sizni bilamiz, Sariosiyoda futbol maktabida birinchi sportga kirib kelgansiz, to'g'rimi? Ko'pchilik uchun qiziq tuyulyapti, futbolchini qanday qilib boksga o'tib qolgani. 2008 yil shu rahmatli otam hayotida payti, 2008 yil o'sha 2005 yildan 2008 yilgada Surxondaryoda o'zimizda futbol maktabi bor edi, to'palang komandalari bor edi, shu yerda to'p surib yurardik. Keyin rahmat dadam shu Chirchiq Olimpiya zaxiralariga o'qishga jo'natdi, olib bordilar. Olib borgandan keyin nima deydi, keldik qarasak futbolni imtihonlari o'tib ketgan. Aytdi, saunda dedi boksga topshirib turdi dedi, keyin dedi u futboldan boksdan nima qilib o'tkazib olamiz sani dedi, bir ozroq o'qigandan keyin futbolga o'tkazib olamiz. Ko'chirib o'tkazib olamiz. Ha, o'tkazib olamiz.
bordik. Şu endi yugurishlarim yaxshi, anaqa jismoniy harakatim yaxshi. Va imtihonlardan nima qilib kontrakt asosida o'qishga qabul qilindim. Boks bo'yicha. Boks bo'yicha keyin qabul qilindim. Endi nima deydi? Bu yerdan ana futbolga o'tkazadi mana yoki hech qay gap yo'qda. Boksda qop ketdim. 1 yil davomida to'g'riroq aytsam burnim sindi. Şu har nimalar keldi. Şu 6 oydan keyin onam keldi. Shu burnimni ko'rib, ishib ketganini ko'rib, "Olib ketaman o'g'lim" dedi, yig'lab nima qildi. "Yo, ona qolama endi. Shu mana shu yerda rizqim shu yerda bo'lsa kerak. Men shu yerga keldim. Men endi qishloqqa borsam, men otamning yuzini yerga qaratgan bo'laman. Men endi bu yerga keldim, bir maqsad bilan keldim. Otamning yuzini yerga qaratmasligim kerak" dedim-da va mashg'ulotlarga davom etdim. Juda qiyinchiliklar bo'ldi. Ko'p murabbiylar meni boksyor bo'lmaysan, boks sandan boks chiqmaydi deb ko'p aytishdi. Shu to'qinaga qilichlar hammasi, keyin san xudo xohlasa chempion bo'lasan deb to'qinakalar o'zlari nima qilib yordam berib, shu 2010-yildan boshlab shu O'zbekiston terma jamoasiga qabul qilindim va shu shundan keyin boks nimam boshlanib ketdi. Lekin to'g'rini aytsam, bu boksga kirib kelishim juda katta tasodif bo'lgan. Ya'ni bu boksga tasodif bilan kirganingiz bilan bu yerda o'z o'rningizni topdingiz, ya'ni mehnat orqali. Birinchi murabbiyingiz To'lqin Qilichev. Adashmasam Rustam Saidov ham bo'lsa kerak. Rustam Saidov bilan To'lqin Qilichev meni shu tarbiyalashgan, shu mashg'ulot qildirishgan. Endi Rustam Saidov hozir Malayziyada trenerlik qilmoq, nimalik qilyapti. Hozir To'lqin Qilichev bilan anchadan beri ishlaymiz birgalikda. Yoshligimizdan, shu kichkinaligimizdan bizni tarbiyalab, nima qilib, o'rgatib keladilar. Mana olimpiada chempioni bo'lish uchun avvalambor g'alaba qozonish kerak deydi, lekin g'alaba bu jismoniy tayyorgarlik, texnik tayyorgarlik emas, iroda bilan ham bog'liq. Iroda degani maqsadni o'z oldiga yuqori maqsadni, yuqori marrani qo'yish va ana shu marraga intilish. Bu borada sizga nima kuch beradi? Endi mana shu olimpiada o'yinlariga ham borganimda to'g'riroqni aytsam, bitta maqsad bilan bordim. Yo yaxshi bo'ladi, yo yaxshilikka bo'ladi deb bordim. Xudoga shukr, mehnat qildik. Oldinga bitta maqsad qo'ygandim. Nima bo'lsa ringda bo'ladi, lekin mag'lubiyat bilan chiqmayman ringdan. Faqat borimni beraman shu g'alaba qozonish uchun. Qolgani Allohdan dedim-da, shunaqa tavakkal qilib chiqdik. Va ko'rgan bo'lsangiz, 4 ta jangim ham oson jang bo'lmadi. Hammasi kuchli raqiblar bilan, chunki olimpiada o'yinlariga kuchsiz raqibni o'zi kelmaydi. Kuchli raqiblar bilan chiqdim. Mana shu finaldagi jangimni ham kechama aytib o'tdim. To'g'risi mana shu birinchi raund o'zimga zarba o'tkazib yubordim, chunki u bokschini bir kun oldin o'sha Qamshibek Qo'ng'oboyev qozog'istonlik bokschi bilan ko'rganimda o'sha zarbasini u qozog'istonlik bokschiga o'tkazdi. 2-3 marta o'tkazdi va g'alaba qozondi. O'sha zarbasini menga ham birinchi raund o'tkazdi-da, o'shandan keyin ko'zimni oldida to'g'risi butun hamma narsa ko'rindi-da. Shuncha joygacha keldim finalgacha. Qanaqa qilib bu finalni berib qo'yaman deb o'zimga o'zim so'z gapirdim-da o'sha payti. Xalqim qarab turibdi, prezidentimizga va'da berganman. Qanaqa qilib O'zbekistonga boshimni ko'tarib boraman deyapman-da. Keyin o'zimni qo'lga oldim, shu burchakka keldim-da ustozlarim aytdi, 3-2 yutqizyapsan, lekin hali hammasi oldinda, 2 raundimiz bor, yutsak bo'ladi, olsak bo'ladi deyishdi. Keyin o'zimni qo'lga oldimda yutmasam bo'lmaydi deb, keyin 2-chi raund ko'rgan bo'lsalaring, ko'proq zarbalar berib, 2-chi raundni to'liqonlik bilan olishimiz kerak dedi. Balkim dedi, sudyalar dedi, bollarni ko'rgan bo'lsalaring, bu janglarini ham qanaqadir o'yinlar qilib yuborishdi. Razmirza Xalilovni ham o'shanaqa narsa bo'lmasin dedi. O'shaning uchun bir kalla to'liq ustunlik bilan yutish kerak dedi. Va o'sha 2-chi raundda ham, 3-chi raundda ham to'liq ustunlik bilan yutib va g'alaba qozondim. Endi bu g'alabadan keyingi holati to'g'risi tushdek ko'rinyapti ko'zimga. U narsani hech narsa bilan ta'riflab bo'lmaydi. Biz ana shu jarayonda biz ham shu O'zbekiston 24 telekanali orqali to'g'ridan to'g'ri uzatdik va sizga qarab butun studiyamizdagi barcha yig'ladi. Sizni ko'z yoshlaringiz, quvonch ko'z yoshlaringiz bu butun O'zbekistonga ko'chdi. Sizning quvonch ko'z yoshlaringiz butun O'zbekistonni yig'latdi. Bu butun O'zbekiston uchun quvonch ko'z yoshlari bo'ldi. Ya'ni or degan tushuncha bor xalqimizda. Alpomishni o'qigan bo'lsangiz, eshitgan bo'lsangiz, or uchun kurashaman dedi. Ya'ni siz prezidentga bergan va'dangiz, ana shu or uchun kurashgan inson sifatida gavdalandingiz. Endi
nima deydi, bitta narsani o'zimga maqsad qo'ygandim. Endi o'sha jarayon payti bitta narsa xayolim keldi. Qanaqa qilib boshimni ko'tarib O'zbekistonga boraman? Ana shu narsa o'ylantirdi. Chunki bitta narsa bor, boksda tarixga kirish uchun hech qachon kumush medal bilan oltin medalni, olimpiadaning kumush medali bilan oltin medali juda katta o'ringa egada. Chunki kumush medal balkim kimdir eslamas, lekin oltin medal bir umr ertaga nabiralarimiz bo'lsa, agar xudo xohlasa farzandlarimiz bo'lsa, ularga bemalol mana men olganman deb maqtana olamizda. G'olib deydi. G'olib, ha, olimpiada chempioni bo'lganmiz deb maqtana olaman. O'sha narsani ham o'ylab, nima deydi, g'alaba qozonishga yana ham ishtiyoqim kuchaydi-da. Lekin shu bitta boksda men qolganim uchunmi? Shu hech qachon hech qaysi musobaqada oldin kichkinaligimda ham bunaqa hayajon, raqibdan qo'rqish emas. Bunaqa hayajon, bunaqa bosim menda bo'lmagan hech qachon. Shu final jangida nimagaki men shu boksdan oltin medal olishim kerak bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Xayolim o'shanda edi, lekin raqibdan qo'rqish emas, shu hayajon shunchalik edi. Shu birinchi raunddagi o'tkazib yuborgan zarbam ham uxladim ozroq. Nima deydi? Hayajonni o'zim yengishim kerak edi ringga chiqishdan oldin, chunki men professional sportchiman. Lekin o'shani qanaqadir birinchi raundga yenga olmadim va o'zimga zarba qo'yib yuborganimdan keyin ring burchagida o'tirib o'z 1 minut vaqt berdi. Shu 1 minutda bir yillar o'ylanadigan narsani, o'sha narsani 1 minutda hammasi ko'zimning oldidan o'tdi-da. O'shaning uchun men o'yliman, o'zingizni yig'ishtirib oldingiz. O'zimni yig'ishtirib oldim. Alloh kuch berdi. Qayerdan bu kuchni oldim, o'zim to'g'risi tushunmayman, chunki baribir har bir bokschi bitta og'ir vaznda bitta zarba o'tkazib olsa, kamdan kam bokschi o'zini o'nglab olishi oson bo'ladi-da. Chunki menda o'sha narsa ikkinchi raundda oson bo'ldi, ko'rgan bo'lsalaring. O'shaning uchun Xudoga shukr qilaman shunga. Aynan mana shu bizning muxbirimiz Dilrabo Alimovaga jangdan keyin bergan intervyusida ham buni juda ko'p namoyish etdik. Juda qo'rqdim, birinchi raunddan keyin qo'rqdim degan bir so'zni aytgandingizda. Demak, baribir hech kimga g'alaba kafolatlanmagan. Yo'q. Hech kim osonlikcha olimpiadadan oltin medalni berib qo'ymaydi. Shunaqa joylari bo'ldi. 75 kg vazn toifasida Aleksandr Xijnyak, ukrainalik bokschi, 4 yil davomida hech kimga mag'lubiyatga uchramagan. U ham juda kuchli. O'zi uni olimpiada chempioni deb oldindan aytib qo'yish, gapirib qo'yishgan edi. Lekin 2 raund 19-19 2 raund ustunlik, 1 raund agar 3-chi raund oyoqda aylanib yurib o'ziga zarba olmasa ham g'alaba uniki edi. Lekin shunaqa joyi bo'ldi, braziliyalik bokschi nokautga uchratdi va oltin medalni ola olmadi. Boksga hech kim kafolat, sportga hech kim kafolat bera olmaydi. Siz shu bola 100% oltin oladi deb. O'shaning uchun nima deydi? Ko'pchilik sen yutasan deydi. Yo'q, unaqa demanglar. Hammasi Allohdan. Biz agar nasibamiz bo'lsa, shu medalni olamiz. Agar nasibamiz bo'lmasa, nima ham qilamiz? Qo'limizdan kelganini lekin ringda ko'rsatamiz. Shu nima bilan? Mana shu Tokioda O'zbekiston jamoasi, ayniqsa bokschilar boshdan oxirgacha bo'lishdi. Bir qandaydir ahil oiladik ko'zga tashlandimi? Men nima deydi? O'zbekiston boksi emas, O'zbekiston delegatsiyasi juda ham ahil bo'ldik. Juda ham ahil, juda ham birdamlikda bo'ldik. O'sha o'zimizni ovqatlanadigan xonamiz bor edi. O'zimiz bilan qazi, oshlar, xaladelliklar olib borilgandi. O'sha Toshkentdan O'zbekiston o'sha mikrovalnovka pechlar olib borilgandi, ovqat isitishga, nima qilishga. Hammamiz o'tirib mana shu duzdeyslar, boksyorlar hammamiz o'tirib o'sha yerda birga osh yerdik, ovqat yerdik. Xuddi paxtada o'tirib yerda o'tiramiz-ku, o'sha podvalda edi-da u joyimiz. Shuni o'tirib o'zimizni oshimiz, o'shalarda ovqatidan biz o'zimiz ovqatimizda endi nima deydi, o'zimiz o'rgangan oshimiz 15 kun davomida mashg'ul nimalarda yuribmiz, o'zbek ovqatlarini sog'inganmiz. Bular olib kelishdi, to'g'risi shunchalik sog'inch bo'lgan ekan endi oshlar bir ancha yil yemaganday yedikda ovqatlarni ham. Ya'ni bu O'zbekistondan sizga jo'natilgan, umuman olimpiyachilarga. Olimpiyachilarga jo'natilgan, o'zi oshlar bor, konservada go'shtlar qilib kelingan, qazilar, shu narsalar qilib kelingan. Biz uni yeb, nima deydi, yana ham o'zimizga nima qildikda, ichki
ham ichki kuchimiz, ham kuch. Ha, ham ishonch. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tay, aynan O'zbekiston sportchilarining Tokio Olimpiadasida yaxshi ishtirok etishlari uchun barcha detallar ko'rib chiqildi. O'zbekiston hukumati tomonidan, davlatimiz rahbari tomonidan barcha detallarigacha ko'rib chiqildi. Hattoki mana hozir guvohi bo'lib turibsiz. Ovqatlarigacha, o'zbekona milliy taomlarigacha sportchilarimizga yetkazib berildi. Ular o'zlarini xuddi uydagidek his qilishlari uchun, to'g'rimi? Ha, albatta, u hech narsadan, u yoqda hech narsa bizga kamchilik bo'lmadi. Nolasak nima bo'ladi? Daje mana shu konserva oshlarni shunchalik ko'p olib kelgan, biz Rossiyadagi, boshqa davlatdagi do'stlarimizga ham ulashdik uni. Aeroportga liftga chiqamiz, podvalga tushguncha boshqa komandalar shuni ko'radi, plov dedi, O'zbekiston ovqatini biz yaxshi ko'ramiz deb bizga nima qilgandan keyin ularni nimasini olib har bitta ko'rgan odamimizga bitta-bitta konserva bo'lsa ham osh berdik. Ular endi o'zbek o'zbeklarni qanaqa nimaligini oshlarini yeb yaxshi ko'rishadi. Qanaqaligini yana bir marta bilishdi. Ko'rganim. Ya'ni sizlar O'zbekiston olimpiyachilari nafaqat sportini, balki O'zbekiston turizm salohiyatini, madaniyatini ham tashqi dunyoga, umuman jahonga ko'rsata oldingizlar. Bu albatta juda katta natija, juda katta yutuq hisoblanadi. Mana Olimpiya o'yinlari tugadi. Chempionsizlar yurtga uchyapsizlar. Samolyot qo'nyapti va trap olib kelindi, samolyotdan tushib kelyapsiz. Mana shu hayajonni yana bir marta aytib o'ting. Kecha jonli efirda berdik, lekin siz bilasiz. Endi nima deydi? Samolyot qo'ndi, qo'nganimizdan keyin kutganmidingizlar mana shunday tantana bilan kutib olishini. Nimalar medal olganlar, shu oldi qatorda chiqiladi deb aytildi. To'g'risi shunaqa trap ustiga shunday chiqdimda, shunday qarasam pastga qizil gilam. Xuddi kinolarda chiqib qolganday bo'ldi. Kino yulduzlari. Kino yulduzlari kinolarda ko'rganmiz, kino yulduzlari shunaqa chiqib keladi. Biz ham shunaqa kutib olish bo'ldi. Endi birinchi o'rinda yurtboshimizga rahmat. Bizni shunchalik sportchi, bizni kamtarona qilgan mehnatimizni shunchalik nima qilib e'tiborga olganlariga juda ham xursand bo'ldik. Tushib kelyapmiz. Hamma ota-onalar, nima deydi, oila a'zolari kutib olishi, bu xalqni, bu o'zbeklarni nimaligini, nima birlashishi, o'zbeklar muxlislari qanaqa sportchilarni yaxshi ko'rishini, shunchalik biz ularni yaxshi ko'rgan sportchilar bo'lib qopmiz. Juda ham xursand bo'ldi. Yana avtobus, shu 2 etajli avtobus Olimpiya qo'mitasiga borguncha ham yo'llar to'la odam. Men aytayapman, O'zbekistonda soat necha bo'ldi? Odamlar uxlamay bizni kutib o'tiribdi deb o'zimga o'zim savol beryapman. Lekin xalqimizga rahmat, shunchalik qo'llab-quvvatlab nima qilganiga, shu 11 bo'lishiga qaramay, o'shalar bizni xalq bizni kutib olish uchun ko'chaga nima qilib chiqishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Keyin Olimpiya qo'mitasida ham bizga uy, mashina sovg'alari topshirildi. Prezident sovg'alari. Prezident sovg'alari topshirildi. Juda ham xursand bo'ldim. Endi xudo xolisa yoshlarimiz ham bu bizga qaratilayotgan e'tiborni ko'rib, ularga ham nima deydi, motivatsiya bo'ladi. Ularga ham yana bir ana ichki sportga bo'lgan mehri yana ham oshib boradi ularni. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki biz ham yoshligimizda katta sportchilar bir yutuqlarga erishsa, biz ularga havas qilib yana ham ko'proq mashg'ulot qilishim kerak ekan, shular darajasiga yetishimiz uchun deb ko'proq mashg'ulot o'tkazganmizda, ko'proq o'zimiz ustimizda ishlaganmiz. Endi xudo xolasa mana shu kunlarga ham yetib keldik. Bahodir, sizning mana shu jahon chempioni bo'lganingizdan keyingi birinchi intervyuni menga bergandingiz, o'sha Yekaterinburgda, o'sha ko'z yoshlar bilan, quvonch ko'z yoshlari bilan va umid ko'z yoshlari bilan o'shanda aytgandingiz, men prezidentimga va'da berganman, men rahmatli otamga va'da berganman, mana shu olimpiada chempioni bo'laman degan bir fikrlarni aytib o'tgandingizda, o'sha holat meni hali ham ko'z oldimdan ketmaydi va bu olimpiada chempionligi, mana shu orada o'tgan vaqt, qancha mashaqqat, ana shuni holatni bir esladingizmi? Endi to'g'riroq aytsam, o'shanda odam nima deydi, ringda yutgandan keyin quvonch ko'z yoshlarini odam tiya olmas ekanda, umuman u narsani to'g'risi tushungan tushunadi, u narsani faqat odamni o'zi his qila oladida, boshqa kishi uni tushuntirib bera olsa his qila olmaydi deb o'ylayman. Men shu narsani bildim. O'shanda ham chempion bo'lganimdan keyin shunaqa maqsad qo'ydimki,
Bu oltin medalda baribir qanaqa bo'lmasin, xudo xolisa olimpiadani oltin medaliga aylantirishim kerak. Mana shu yurt boshimizga mana shu 2019-yil tadbirimizdan keyin, jahon chempionati kutib olganlardan keyin shu tadbir bo'lib o'tdi Ko'ksaroyda. O'shanda ham men va'da bergandim, xudo xolisa albatta O'zbekistonimizga, xalqimizga va mana shu muhtaram prezidentimizga so'z berdim o'sha yerda olimpiada chempioni bo'laman deb. Men endi o'g'il bola gapirdim, so'zini ustidan chiqish kerak. Shunaqa shior bilan katta bo'lganmiz biz. O'sha men o'ylayman, o'sha va'damni ustidan chiqdim deb o'ylayman, lekin hali bu boshlanishi. Yana xudo xolisa yurtboshimizga va'da bermoqchiman, shu professionalda ham shu jahon chempionlik kamarini olishga va'da bermoqchiman. Ya'ni afsonalarning to'liq bo'lishi uchun professional dem jahon chempionligi. Ya'ni Muhammad Ali'ning yo'lidan ketyapsiz. Endi og'ir vaznda bilsangiz, agar bu jahon chempionlik kamari bu bitta mani yutug'im bo'lmaydi. Bu butun O'zbekistonni yutug'i bo'ladi. Hamma yutug'imiz O'zbekiston yutug'i, lekin bu professional boksdagi yutuq men o'ylayman O'zbekistonni dunyoga tanitish uchun yana juda katta bir ish qilingan bo'ladi. Men o'shani qilish uchun bor kuchim bilan harakat qilaman va qo'limdan kelgancha mehnat qilaman. Shu jahon chempionlik kamarini olish. Mana shu Vladimir Klichko, mana masalan ko'plab bokschilar bor. Og'ir vazn toifasida o'sha bokschilarni yoshligimdan ko'rib, o'shalarni o'shanaqa bokschi bo'laman deb niyat qilganman. Men hozir o'shalarni yo'lini sekin-sekin bosayapman. Hali lekin ular darajasigacha bormadik, lekin o'shalar darajasiga borish uchun ko'proq mehnat qilamiz. Ya'ni oldingizda hali maqsad bor, hali erishilajak natijalar bor, erishilishi kerak bo'lgan marralar bor. Bu albatta sportchini yana ham kurashga, yana ham oldinga chorlaydi. Baribir har bir sportchi o'zini bir g'alabasini nimagadir bag'ishlaydi. Siz ushbu oltinni nimaga bag'ishladingiz? Biz eshitdik, lekin endi nima deydi, bu g'alabamiz birinchi o'rinda xalqimizni, prezidentimni, onamni g'alabasi desam bo'ladi, oilamni g'alabasi desam bo'ladi. Endi biz O'zbekiston bir oilamiz, bu butun oilamizni g'alabasi. Men keyin bitta narsani ringda ham aytib o'tdim, ko'p marotaba aytib o'tdim bu gapni. Bu g'alabamni mustaqilligimizni 30 yilligiga bag'ishlayman. Mana 30 yil mana 30 yil bo'ldiki, mana shu 4-5 yil ichida O'zbekistonda qanaqa o'zgarishlar paydo bo'ldi. Mana shu Qozog'istondagi yoki ko'p davlatdagi do'stlarimiz O'zbekistonga kelishganida O'zbekistonni chiroyini ko'rib, to'g'risi og'zi ochilib qoldi. Mana shu Amerikadagi ham trenerlarimiz, ustozlarimiz kelishdi, O'zbekistonni o'ylamagan ekan bular, bunaqa chiroyli davlat deb o'ylashmagan ekan, kelishdi mana shu yerda aylanib nima qilishdi, O'zbekiston madaniyatini, nima qilishini ko'rib hayron qolishdi. Men ular o'ziga o'zi nima qilib ketishdi, biz dedi meksikalik ustozimiz meksikalik bolalarni olib kelib O'zbekistonda sport yig'in mashg'ulotlar o'tkazsak bo'lar ekan. Amerikalik ustozlar shunaqa gapni gapirishyapti, chunki bu yoqda hamma shart-sharoit bor. Chunki hamma bizda bor shart-sharoit ko'p davlatlarda yo'qda, chunki sportchilar. Bu oxirgi 4-5 yildagi ishlar. Oxirgi 4-5 yildagi ishlar bu. Chunki mana nima deydi? Mana o'zim shu 2016 yildagidan keyingi o'zgarishlarni, sportga bo'lgan o'zgarishlarni to'g'risi gapirsam, buni gapirishim uchun to'g'risi bir kunlik anov kerak bo'ladi-da. Chunki juda ko'p o'zgarish bo'ldi. Ko'plab sport nimalar majmualari qurildi, ko'plab sport zallari qurildi. Men to'g'risi men bundan juda ham xursandman. Juda ham xursandman. Endi bundan biz unumli foydalanmasak, bu uyat bo'ladi, deb o'ylayman. Davlatimiz rahbarini yaratib bergan sharoitlardan foydalan. Davlatimiz rahbarini yaratib bergan sharoitlari, endi biz buni unumli foydalanishimiz kerak. Biz sportchilar buning uchun bor kuchimiz bilan harakat qilishimiz kerak. Shu biz bu bizni ishimiz sport. Tadbirkor tadbirkorligini qiladi, sportchi sportchiligini qiladi yoki biznesmen anov davlat ishida ishlaydigan ular o'zini ishini. Biz sportmi? Faqat sport qilishimiz kerak. O'shandan ertaga oilamiz boqamiz. O'shaning uchun o'sha narsani yosh sportchilar o'ziga uqtirib olishi kerak. Rahmat Bahodir, vaqtingiz tig'iz, bilaman uchrashuvlar juda ko'p. Shunday bo'lsa-da studiyamizga tashrif buyurib
qimmatli vaqtingizni, qimmatli fikrlaringizni bildirganingiz uchun sizga rahmat aytamiz va oldindagi yana g'alabalar bardavom bo'lsin deb qolamiz. Qadrli muxlislar, bugun studiyamiz mehmoni Tokyo 2020 Olimpiya o'yinlari chempioni, boks bo'yicha jahon chempioni Bahodir Jalolov edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.